그래가지고 좀 이따 나올 거야. 응, 알았어. One minute. One minute. Ey, ey, to'xtang. To'xta. You misunderstand me. Ana uni orqasidan haydang, aka, kech qolamiz. Pulimni ber. Sir, 1 minute. Shundoq chamadon kiraman, almashtirib chiqaman. Okay? Ey, to'xtab tur. Pulimni ber. Yoki biror narsani zayloqqa tashlab ket. iPhone'mi zo'r-ku. I can hear the sound of violins long before. Ey, nima bo'ldi? 아, 배고파. 배고픈데 좀 바빠가. По-русски понимаешь? Перепутали чемоданы. 아, 몰라. 잘못 하는 것 같아. Fuck! What do you say? Our luggage is changed. Бля, chamadon almashib qopti deyapman. Между прочим, men o'zbek tilini ham tushunaman. Bor chamadonimni olib chiq, odam kutyapti. Hammasi joyida. Thank you. No, thank you. Battar bo'ling. 100 dollarmi? Erkak ekansan-ku, jigar. Keldim ada, keldim. Yo'lda ozgina problem bo'lib qoldi. Meni galstukim ham bor. Pul olmadingmi? Nima qilay? Olib keling qaytib. Bo'ldi, uchrashuvga kech qolding, bor. Assalomu alaykum, uzr ozgina. San? Dashimman. Men bu yerga chiroyli qiz bilan uchrashuvga keluvdim. Вообще-то, hozir bu yerga meni bo'lajak turmush o'rtog'im keldi. Maza. Yes, Karischa so'kinganini tushunaman. Bilishim qo'jo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keling, xizmat. Qani og'iz qattan kelyapti. Oy, men bu yoqdaman. Yes, soqi. Men qoqiman. Yes, qoqi. To'xta. O'tirib so'rash. Kuyov bola. Peshonamizda shu kunlar ham bor ekan endi. Xohlasang o'tir, xohlasang parkka boramiz yoki kinoga. Bu yerda spirtni sotmas ekan. Spirtmi? Shuncha yil deganda bolalarimizni deb ko'rishdikmi? O'shaning uchun bitta-bitta qolamiz, ha? Faqat bolalarimiz bilmasin. Tarbiya muhim. Ey, bor bitta kasobga ayniqsa qiz bola uchun. Tony. Sara. Rostini aytur. Oysara. To'raqul. Между прочим, o'g'il bola ham o'qimishli, intelligent bo'lish kerak. Xuddi meni o'g'limga o'xshab. Voy, yomonga o'xshatdi bu. Kiring. Ha, hozir chiqaman. Xo'jayin, balki yetar. Tur yo'qolasiz, bir bildirib qo'yaman. Qizingni tarbiyali, tarbiyali deysan, buning hasabi choy damlashni biladimi? Oy, mana qizim. O'rtoq barmen, men sizga hozir punch qilishni o'rgataman. Zo'r, zo'r, o'tasizmi? Ha, xo'p, rahmat. Million milyonlar ichida topganim, million million dard eshigin yo'q. Ochiq, to'st to'st. Shu gapni rost bo'lsa, mana shu nonni sindiramiz. Yo'q, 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 yo'q. O'zim, o'zim. Shundoq bo'lib, menga qara, to'stmi? Bolam? Dada? Nima deysan? Nima bo'ldi? Milyonlar ichida Bo'yingni yo'rib yuboraman. Million million dard. Va ushlab tur, onasini emsin, o'zim onasini ko'rsataman hozir. Bo'ldi, bo'ldi. Bunaqa urush qayerdan o'rgangansan, faytlarni? Sen meni adam kimligini bilasanmi? Axir nonni bosib bo'lmaydi-ku. O'g'il. Senlar bilasanmi meni adam kimligini? Faqat men senga uylanmayman. Как раз men ham senga tegmayman. Gap yo'q. Bo'lmasa 2 yosh baxtli bo'lsa. Ha, baxtli bo'l. Pichoqni ham qo'yib berachga. Duoni kesadi. Bu ne variant? It's don't variant. Bu variantdan emas degan o'zbekchasi. Nima qilamiz? Plan B. Baqiyevlar oilasi It's my variant. Oy, to'y atmen, zakschi yo'q-u. Ichmasdan a? Bu ham variant emasda. Nega? Ye? Kim otdi buni? Bor, zaksni o'zing o'tkazasan. Bu to'y по-любому bo'ladi. Bu qizni otasini ichishsan, to'g'rimi? Demak, bu qizni ham aytganini qilishing kerak deyapman. Understand? Nima qotdi bu? Loading. Ha. Faqat dadam bilmasin, tushundingmi? Faqirjon o'g'li To'raqul. Sen biza tomonlading-ku. Oysara xonim Boshqa tomon. Kim ochdi aytdi? Kelin kuyov qochdi. Men kim bilan ichaman endi? Chiqsak bo'ladi. Bo'ldi, menimcha hamma ketdi. Oyog'ing qani? Doming qani? Borim shu kuyov odamni ko'ngliga tegadi ham demaysiz. Bu to'y по-любому bo'ladi. Qayoqqa ketib qolding? Qorong'ida ko'rmadim seni. Keyingi planga o'tamiz. Yo'q, boshqa ilojimiz yo'q. Всем лежать на пол! Kulma, kulma, sezdirib qo'yasan, kulma. Qimirlama! Bu mani kimligimni bilasanmi? Ey! Qani yoshlar uchun oldik, Yoshlar qani? Sen to'yib bizasan, tushundingmi? Men bu to'yga qarshiman. O, ichki sherik topildi. Bu yoqqa qara, chimchi. Sen shu pistoletingga ishonyapsanmi? Sendan qutulganimga shukur, tushundingmi? Taksto, bu mani planim edi. Ha. Cho'maqovsimnida bu kartochkasiga rahmat degani. To'xta. Ha. Bu odam boshqa-yu. Sizlar mani kimligimni bilasizlarmi? Menimcha bular dadangni kimligini bilib qolishdi. Maminga qo'l qo'y. Nomingdagi hamma narsani menga o'tkazasan. Qo'y tez. Tezlash. Mani ku nomimda hech narsa yo'q. Sen nimaga qo'l qo'yding? Mani nomimda kreditim bor. Bratan yedi. Men senga bu to'y bo'ladi demidim. Mana, zaksdan o'tishdi. Ha, shu uchun oldik bo'lmasa. Shuncha harakat qilib bitta to'y buzolmas ekan. Cho'kasanmi? Hatto bitta plyusim bor ekan uylanishga. Mixing ham. Mix? Voy. Bu yoqqa. I'm sorry, dad, lekin mama qilgan ishini qarang. Yaxshimi? So'kinmayadi, men karsi so'kinganini tushunaman. E, og'zingga qarab gapir, qayerda ko'rgansan men so'kkanimni? Shaka. Bu nima ish qilganini bilasizmi? Nima so'kdingmi sen? Kelin, fayt onasini ham. I will kill you now. Shu tug'ilganda o'g'il tug'ildi, osh berganman onasi debdi. Hadi, siz bu nima qilganini bilmaysiz-da. Kelin, siz uni eplang, men u yoqni eplayman. O'zim. Ha, ye, voy, yosh bola o'ynayaptim yana. Sen bu yoqqa yirtaman seni. Meni qizimni urishyaptimi? Bo'ldi, Rex, endi kech qoldi. Qachig'ing suqurma, tushundingmi? To'raqul! Razlara chiqqaningda yorardim. Kelin, menga ham sherik topilmadi. Yuring, 100 ta qo'l qilamiz. Зачем мне это, Adajon? Kesdik. Bekor shu bilan ichyapsiz-da lekin, hadi. Men sizga nima dedim? Shu bilan ham ichasizmi kelib kelib, ha? Shilliquvchingni o'zing ye. Hozir etish kerak odamga. Itsang etor jonimga tegib ketding. Xullas, ada, mana bu hamma qilingan salatdagi go'shtlar, mana bu yeyotgan go'shingiz Juda ham shirin chiqibdi, kelin. Bu anu kuchugimiz Rex go'shida. Uyda go'sht qolmabdi-da, adajon. Yoki mendan xafamisiz? Bitta kuchuk uchun. Havo alishtirib keling. Hakim, qayerdasan? A, yangi yilga Surxondaryoga ketaman dedim, o'zingiz xo'p dedingiz-ku. Qayerdan ham ruxsat berdim, ha? Bo'ldi, bo'ldi, to'xta, to'xta. Mana odamni qanchalik mehribonligini ko'rdingmi? Eng yaxshi ko'rgan itlarini so'yib yuborsang ham indamay chiqib ketdilar. A sana adang bo'lsa bitta narsaga. Otajon. Ha, ahmoqman-da. Adang ham turibdi-da hozir, ha. Bir tepsam, op. Adajon, siz ovora bo'lmang. Men o'zim gaplashib qo'ydim. Voy, ada, bo'ldi, yig'lamang. Yangi yil bo'lsa, bitta kuchuk ekan-u. Ey bolam, men kuchuk yig'layotganim yo'q. It go'sht haromku.